Assalomu alaykum hurmatli haydovchilar. Navbatdagi avtomobilimiz Nexia avtomobili. Buni ayblari bir taraf past, keyin taraf past. Bu esa shoper tarafimiz bo'ladi. Mana shoper tarafimiz 4 sentga teng bo'ldi. Endi keyin tarafimizni o'lchab ko'ramiz. Mana keyin tarafimiz 2 sent. Buni bitta to'g'rilab video obzor qilamiz va ayblarni ham qo'ldan kelgancha tushuntirib o'tamiz. Mana bu aybi bu amazotidagi chashkasini paqirchasidan chiqqan, paqirchasida muammo bo'lgan, paqirchasi sinib ketgan. Mana yangisi hech qanaqa muammosi yo'q va buni endi joyiga o'rnatib olamiz. Mana joyiga ham o'rnatib oldik. Endi buni joyiga qo'ysak, bitta tekshirib qo'yamiz, yana bitta video qilamiz. Mana endi mashinamiz tayyor bo'ldi, avtomobilimiz. Mana shoper tarafi 4 sent, mana 4 sentga teng bo'ldi. Endi esa keyin tarafimizni olamiz. Keyin tarafimiz mana ko'rib turinglar, mana 4 sentga teng bo'ldi bu ham. Oldi endi bir xilda bo'ldi. Kimga shunaqa xizmatli kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqasizlar. Nomerlarni qoldirib o'tamiz. Muammo bor deyishuvdi. Mana oldiga yurishi. Bu esa zatnimiz. Mana ko'rishingiz mumkin, muammo qolgani yo'q.